rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan hadis borki aytganlarki yo saflaringni tekis qilasizlar yo alloh taolo sizlarni qalblaringni o'rtasini teskari qilib qo'yadi degan safni tekis qilishlik qalblarni bir biriga ulfatchilikka olib keladi sahobalarni amalida keladiki safda turganda qadamimiz qadamimizga tigib turardi deb kelgan al mankibumanki yelka yelkaga va qadam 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 degani oyoqni yurayotgan joyi qadam deyiladi turpoqqa bosayotgan joyi bor ana shu qadam deyiladi ana shu qadam qadamga tegib turardi degan o'zi inson qadamini yelka kengligidan mana shunday ochsa o'zi qadam qadamga tegib turadi lekin masalan yoningizdagi odam masalan qadamini tegizayotgan mazhabda emasda qadamini kichikroq olsa siz albatta o'shanga tegizaman deb bunga buncha bunga buncha ochib bir metr qadamni ochib turilmaydi bu namozni hay'atiga teskari narsa makruh ko'rinish bu ba'zi bir nimalarni ko'rasiz shu oyog'ni narigikishi tortsa bu oyog'ini olib boraveradida unisi tortgan sari olib boraveradida qarasangiz bir metr oyog'i ochilib turgan bo'ladi u tomonga ham bu tomonga ham maqsad qadam tegizish bo'lib qolgan buni tushunish kerak maqsad qadam tegizish emas maqsad safda jips bo'lib turish o'sha jips bo'lib turgan paytda o'z uz o'zidan qadam tegyadi jipslashmasdan qadam tegmaydi o'rta or qarasangiz orada bitta bitta odam bemalol o'tib ketayotgan darajada rohat rohat namoz o'qiymiz deb oralar ochiq turadi unday bo'lgandan keyin qadamini ochsangiz siz birinchidan u odamni xayolini bo'lasiz namoz o'qiguncha sizni yomon ko'rib o'tiradi xuddi qalblarni olloh teskari qilib qo'yadi deganda aynan o'sha ko'rinishi bo'ladi bu bir ikkinchidan o'zingizni holatingiz ham makruh holatda bo'ladi chunki namozni hay'ati o'zi tavoziga qurilgan namozda o'zi asli qadamni namozda qanday qo'yish haqida birorta sunnat kelmagan sunnatda xabarda yo'q yuk, oyoqni bunday qo'y degan ulamolar endi buni o'zlarini ishtihodatlari bilan imom ahmad yelka kengligida ochsin degan abu hanifa rohimaulloh to'rt nima bo'lsin deganligi nimadan de aytilingan tavoziyga shu yaqin degan o'zi o'ylab ko'ring oyoq qancha ko'p ochilsa shuncha odam tavoziy holati yo'qolib boraveradi gerdayish holati bo'lib ketaveradida oyoq ochilgandan keyin oyoq qancha yopiqroq bo'lsa shunchalik tavoziga odam mutavoziy holatda ko'rinishligi oyoqni yopiqroq holatida bo'ladi safda turgan paytda oyoqlar oyoqqa tegsa ko'p katta ochilmaydi oyoq oyoqqa 'sha jips bo'lib turadi eng yaxshisi shu safni tekislik tekislashlik sunnati muakkadaa sunnati muakkada deyiladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunga ko'p e'tibor <laughs> berganlar safga hozirgi kunda haqiqatdan bu narsaga ko'p e'tibor bermaymiz ochiq joylar qolib ketadi safda yoki yomon ko'radi yoningizdagi odam o'sha oyog'ingizni yo tegishingizni yoki bir <laughs> bo'shroq joy bo'lsa o'sha kirib nima qilsangiz o'shani yomon ko'radi lekin baribir buni sekin sekinlik bilan tushuntirishlik bilan o'rgatish kerak